oddiygina kir sovun papillomani davolaydi buning uchun biz 72 ikki foizli kir yuvish sovuni olamiz va siz zararlangan hududni ishqalaysiz agar xohlasangiz nam teriga quruq sovun siz xohlaysiz nam sovun quruq teri umuman olganda kechasi teringizni silang va ertalab yuving natijasi keyin teri yallig'lanadi qizarib ketadi ozgina qitishadi. teri sog'lom ko'rinishga ega bo'lishi uchun bir necha kun kerak bo'ladi o'sha vaqtga kelib papilomalar izi qolmaydi kanalga obuna bo'lib qo'yamiz